Bugungi obzorimizda Malibu 1 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 4-paketlana gazi bor, 165 ming probeyda. Salon holatlari ideal holat. Probeygi pul paysi. Motori yangi qo'yilgan, 1800 dollarga bu motor. Avanzator, hamma narsasi ishi yo'q, yangi qo'yib qo'yilgan, to'rtta archa baloni bor. Salon bagaj holatlari normal. Temir gaz. Narxini 12 ming so'rayapmiz, o'tib beriladigan joyi bor. Telefon raqami 97 214 75 65.